İnsan kalbidagi qasos o'ti gulxanga aylansa, qasos olmoqchi bo'lgan ham bu alanga ichida qolishi mumkin. Yovuz niyatli kimsalardan qasos olishdan ko'ra, ularni taqdir hukmiga havola etgan ma'qul. Men sizni bu yerga taklif qilishimdan asosiy maqsad hammasiga aniqlik kiritib olish edi. Dugonam Aziza o'zida emas. Anchadan beri mazasi yo'q. Sizni o'ylab ezilib ketdi. Sizni qancha o'zingga kel arzimaydi desam ham tushunmayapti. Siz esa to'g'risi niyatingizni bilib bo'lmaydi. Bu bo'layotgan hamma narsalar Aziza bilan mening shaxsiy ishim. Menimcha sen aralashishingga hojat yo'q. Aytishga majbur emasman niyatimni. Menga qarang. Samir, siz yo'q bo'lib ketganingizda men Azizani yonida turganman. Bunaqa deyishingiz biroz noto'g'ri. Menimcha, shoshib gapirdingiz shekilli. To'g'ri aytasan, men shoshdim. Hamma narsaga shoshdim. Sadaf, yaxshimisiz? Uzr, sizni vaqtingiz oldim. O'tgan safar gaplaringizni yaxshi tushunmagandirman. Tanimasdim-da endi. Shu uchun meni noto'g'ri tushunmaysiz. Men hamma gaplaringizni o'ylab ko'rdim. Xo'sh. O'ylab ko'rdingmi? Sen Sadaf, hayoting hali oldinda. Yosh qizsan, chiroyli qizsan, o'qishing kerak, karyera qilishing kerak. Qanaqa qarorga kelding? Yo'q, Malika opa. Men umuman boshqa narsani gapirmoqchiman. To'g'ri, yaqinda ulan to'yi. To'y tashvishida yurishibdi. Siz ham noto'g'ri tushundingiz. Men o'zimdan o'zim Samir akaning uyiga borib o'tirib olmayman. Ularni qiynayotgan juda ham ko'p narsa bor. Bir kunda uylariga 30-40 ta odam keladi. Uning ustiga bilasiz. Malak degan qiz bilan 5 yil sevishgan. Bu qiz avtohalokat sababli o'tib qolgan. Samir akam bir kunda 3 marta. Tasavvur qilasizmi, 3 marta. Uni qabriga boradi. Yo'q. Ha. Aziz opani bundan xabari yo'q. Aa.
Qanaqasiga? Man bu qiz haqida bilmagan ekanman. Aziza ham yetmagandi. Malika opa, meni yaxshi eshiting. Samira aka, baribir Malikni unuta olmaydi. Aziza opa shunchaki u bilan o'qishda o'qigan. Men unaqa 20 ta qizni taniyman. Men Aziza opani yaxshi ko'rishlariga ishonmayman. Ishonmasangiz so'ray Malika opa. Qanaqa dori ichadi? Uni kechki paytlar nimalar qiynaydi? Nima ovqat yeydi? Nechida uxlaydi? Nechida turadi? Nechida keladi uyga? Uni nima qiynaydi? Bir kunda yarim soat, bir soat ko'rish bilan uni yaqindan bilish farqi bor. Men Samir ekan, juda ham yaqindan bilaman. Unga men kerakman. Agar men hozir ularni tashlab qo'yadigan bo'lsam, unga nimadir bo'lishi aniq. Sadaf, sen hali juda yosh qizsan. Hali hayoting oldinda. İltimos Malika opa. Shu gapni siz ham aytavermang. Menga Samira iltimos qilganlar. Shu uchun men yollardiman. Men borib, uylarda o'tirib olganim yo'q. Yoki menga uylaning deb iltimos qilganim ham yo'q. Agar men yosh bo'lganimda Samira akaning ichidan nima o'tayotganini men tushunmagan bo'lardim. Aziza opani ham juda yaxshi tushuntiraman. Aytib qo'ying. Men emas, qaytanga Aziza opa yoshlik qotdilar. Men bu narsani ko'rib turibman-ku. Men o'rnimda siz bo'lsangiz ham xuddi shunaqa qilgan bo'lardingiz. Chunki o'rtada siz bilmaydigan narsalaringiz ko'p. Qolaversa dugonangiz ham aytmagan ekan sizga. Ko'zlarini ko'tarib ochsinlar. Siz o'rtog'ingizga qanaqa qayg'urayotgan bo'lsangiz, men ham Samirakaga xuddi shunaqa qayg'uryapman. Mening maqsadim Samirakaga erga tegib olish emas. Shunchaki u odamni shunaqangi ko'p muammolar qiynayotgan paytda yonlarida bo'lishim kerak. Ketib qola olmayman. Samir, ketaylik. Nima ushlab turibsan shu yerda? Qanaqa baxtli yashaganmiz? Sani ham, mani ham hech kimimiz yo'q. Ota-onamiz yo'q, ushlab turadigan hech kimimiz yo'q. Necha marta gaplashamiz bitta narsani? Qancha bitmagan ishlarim bor. Men o'sha ishlarimni bitirmasam, o'lsam o'laman. Lekin hech qayerga ketmayman, esingdan chiqmasin. Bilaman qanaqa ishligini. Hech ham yaxshi ish emas o'sha ishlaring. Shu hamma narsani qonuniy qilsa bo'ladi-ku. Sen qasos olmoqchisan. Sudga ber, undan ko'ra chora ko'rishsin. Ularni boru. Ichkarida ham odami bor, sen bilmaysan. Necha marta foydasi bo'lmagan. Baribir bu yerda qo'rquvda tunlarni o'tkazish bilasanmi qanaqa og'ir? Uxlashga qo'rqaman. Sen o'ylayapsan hamda o'zimdan o'zim kelyapman deb o'ylayapsan. Bitta sadaf deb kelyapti deb o'ylayapsanmi? Yo'q, men kechqurun uxlashga hatto qo'rqaman. Aziza. Endi nimaga tushunmaysan sen? Bunaqa masading-ku. Sen har doim menga yordam berarding-ku. Eng xavfli o'yinlarim ichida ham bo'lgansan. Faqat sen menga qarshilik qilmagansan. Va seni tushunganing uchun ham tanlaganman. Bularni hammasi yoqmayapti menga, Samir. U payt vaziyat shunaqa edi. Hozir umuman boshqa vaziyat. Unda chora ko'rmasak bo'lmasdi. Chora ko'rdik. Firmani yo'qotirg'izdik.
Sani yordamim bilan bo'ldi hammasi. Bo'ldi, qiladigan ishimiz boshqa qolmadi. Yur ketaylik. Son g'am yo'q mana. Bizga xalaqit qiladigan odam yo'q. Agar xohlamayotgan bo'lsang, o'zing bilib davom ettir. Men o'zimni ham ishlarimni tugatib, hammasini yakunlab, keyin yoningga qaytaman. 6 oymi, 1 yilmi, 2 yilmi? O'sha qilmoqchi bo'lgan ishlaringni, hammasini, bizneslaringni, ilmiy ishlaringni hammasini qilib turur. Men hammasini chiroyli tugatib, yoningga o'zim qaytaman. Senga nima yetmayapti, Samir? Qayta olmasang-chi? Men shundan qo'rqaman. Bolaligimda onamni yo'qotdim. Hammasi yaxshi, endi yaxshi yashayman deganimda otamni yo'qotdim. Endi seni yo'qotishim kerakmi? Meni yo'qotmaysan. Hech narsa bo'lmaydi menga. Men o'ylab qo'ygan narsalarim bor. Yo'l yarmida men tashlab keta olmayman. Tashlab ketmaganman ham. Va hech qachon qaytmayman. Bu yo'lning oxiri yaxshilik bilan tugamaydi. Endi sen ham meni qiynasang bilmadim bu yog'i nima bo'ladi. Men bu yo'lga o'z xohishim bilan kirganim yo'q. O'z xohishim bilan chiqib keta olmayman. Hayotni o'zi meni shu ko'chaga tashlab qo'ydi. Bu ko'chada orqaga ham ikki yon tomoningga ham yo'l yo'q. Baland-baland devorlar. Chunki meni orqamdan itlar quvib kelyapti. Shoqollar quvib kelyapti, bo'rilar quvib kelyapti. Meni faqat oldinga qarab yugurishdan boshqa choram yo'q. Agar seni qo'yib yuborsam, sen o'shalar g'ajib yem qo'yarishadi. Tushundingmi? Shuning uchun yoki men bilan birga yugurasan, yoki o'shalarga yem bo'lasan. Sen o'ylamagin. Hozir o'zing qayerdadir qanaqadir ish boshlayman, yoki meni hayotimdan ketaman deb seni baribir topolishadi. Shuning uchun sendan iltimos, menga ozgina imkoniyat bergin. Hech bo'lmasa sen meni tushungin. Senga nima yetmayapti, Samir? Pul kerakmi senga? Shu pul hozir hammasini hal qilyaptimi? Men beraman shu pulni kerak bo'lsa. Hammasini topamiz. Yur, ketaylik. Sen nima deyapsan? Uzoq-uzoqlarga qochib ketaylik. Hamma narsaga yetadigan pulim bor. Va meni hayotimni barbod qilganlarning hammasini oxirigacha yo'q qilaman. Ildiz-ildizlarim bilan quritib tashlayman, tushundingmi? Men ular o'lmasa tinchimayman. Sen hozir to'g'ri yo'ldamassan, Samir. Oppa. Men pul nimaligini, mansab nimaligini, bu dunyoni mana bunaqa qirrom o'yinlari, bu dunyoni mana bunaqa qirrom o'yinlari nimaligini hech qachon aqlimga sig'dirmagan paytimda bular meni hayotimni barbod qilishgan, hamma narsamni tortib olishgan va kamida meni oyoq osti qilishgan. Meni oilamni parchalashgan, pul, mansab, moli dunyo qanaqadir yoki boshqa seni miyangda aylanayotgan narsa meni maqsadim emas, meni orzuim emas. Xohlaganimcha pul topa olaman. Bir kunda topaman. Bir kunda. Bir kunda. Xohlagan ishimni qila olaman va qila olyapman. Isbotladim ham. Mana bu yerda o'tirmagan bo'larding bo'lmasa. Sen bu ishlaring bilan menga qanchalik og'riq berayotganingni sezmayapsan, tushunmayapsan, Sabir. Agar mana shunaqa ishlarini tushunmaganimda, ko'chada 5-6 ta tanishlarim bo'lmaganida, ozgina ehtiyotkor bo'lmaganimda, balkim hozir qo'l oyog'ing sinib, banisida yotarding. Yoki o'lib ketgan bo'larding. Hamma narsada ehtiyotkor bo'lganim uchun hozir shu yerda sog'-salomat o'tiribsan. Esingdan chiqmasin. Shundan ham qo'rqaman-da. Uyda yolg'iz bo'lganimda bilasanmi qanaqa qo'rqaman, Samir? Kel, yasha mana shu yerda bo'lmasam. Eshigimni kimdir taqillatsa, kimdir qo'ng'iroq qilsa, qanaqa qo'rqishimni bilasanmi? Bo'lmasam kel, mana shu yerda yashagin. O, men qara, Aziza. Ozgina qoldi. Ozgina qoldi. Yaxshi kunda ham muammoing bor seni, yomon kunda ham muammoing bor.
Endi gaplashib o'tiraman deganda Sadafni aralashtiryapsan. Muammolarim ko'payganda o'zingni gaplaringni tiqyapsan. Sadaf aloqasi yo'q bunga. Aloqasi bor. Sen o'shani alamini mendan olyapsan, o'shani deb mana shunaqa o'yinlar qilyapsan. Yo'q. Shunchaki ketaylik. Hamma narsadan bo'shab chiqib ketaylik, Samir. Aziza, lekin iltimos, hozir ketmasang agar yo xafa qilib qo'yaman, yoki yana uch to'rt og'iz gapirib, bundan ham xafa qilib qo'yaman. Men sening gaplaringdan xafa bo'lmayman. Men xafa qiladigan narsadan qo'rqaman. Seni yo'qotishdan qo'rqaman, Samir. Men yo'qolib bo'lgan odamman. Tushundingmi? Unaqa dema, Samir. Men yo'qolib bo'lgan odamman hamma uchun. Men mana bu yer sharida hech qaysi ro'yxatda yo'q odamman. Tushundingmi? Seni his-tuyg'ularing bilan harakatlana olmayman. Hozir unaqa payt emas. Agar mana shu o'rtada to'xtaydigan bo'lsam, seni ham meni ham yo'q qilishadi. Bu qanaqadir kinodagi gaplar emas. Samir, bir narsani aytaman. Hech qachon unutma, iltimos. Sen meni qalb ro'yxatimdagi yagona odamsan. O'sha yagona insonim. Mani tushunishini, men bilan yashashini xohlagandim. Birovlardan qasd olib, ularga yomonlik qilgandan ko'ra, ularni olamini buzgandan ko'ra, o'zingni baxtingni, o'z dunyoyingni qurganing yaxshi emasmi? Sen esingdan chiqarma. Meni hayotimdagi eng yaxshi ko'rgan insonlarim meni hayotimdan har doim chiqib ketishgan. Men hayotimdan kimdir chiqib ketishidan hech qachon qo'rqmaganman. Va hozir ham qo'rqmayman. Xafa bo'lasanmi, xursand bo'lasanmi? Xohlasang, menga ozgina vaqt ber. Xohlamasang, ketaverishing mumkin. Men ishongan, eng talpingan, har doim yonimda bo'lishini xohlagan insonlarim hech qachon yonimda bo'lmagan. Bu men uchun oddiy holga aylangan. Hozir shaxmatni hissiyotlar bilan oldinga yuradigan payt emas. Xohlasang shu. Lekin agar ozgina imkoniyat bersang, men senga ko'zingni oldida xuddi avvalgiga o'xshab ko'rsatib qo'yishim mumkin hammasini. Shaxmat doskasi degan shaxmat doskasida faqat qora kataklar emas, oq kataklar ham bor-ku. Qachon keladi u kunlar? Aziza, yaxshimisan? Yaxshi. Kayfiyatlaring yaxshimi? Ancha o'zingga kelib qoldingmi? Rahmat, Malika. Rahmat. Men Sadaf bilan gaplashdim. U juda ham yoshlik qilyapti. Lekin senga bir yaxshi xabar bor. Xo'sh. Samir aka. Nima bo'lgan taqdirda ham sen bilan qolmoqchi. Rostanmi?
Nimaga menga bunaqa yonib kuyvasan? Sen bilan birga katta bo'ldik. Atrofingda hech kim yo'q, ko'rib turibman. Sadaf ham xatosini tushunib yetadi sekin-sekin. Men unga o'zim yordam beraman. Umuman hech kim yashamaydigan bitta uyim bor. Kerak bo'lsa, san uchun Sadafga o'sha uyni beraman. Yo'q, qo'y sen-chi, Malika. Yo'q, unaqa demang. Butun boshli uyni berasam. Yo'q. Kerak emas. Men sezib turibman. Samirga faqat san kerasan. Farid bo'ladimi? Samir bo'ladimi? Muhimi bir-biringizni tushunib oldingizlar. To'g'risini aytsam, xafa bo'lmagin. Senga aytmasdan u bilan 1-2 marta ko'rishdim. Kim bilan? Sadaf bilanmi? Samir bilan. Samir bilan. Sadaf bilan ham. Aziza, hammasi joyida. Faqat bir muammo bor. Sen ko'proq vaqtingni ishga emas, Samirga ajratgin. Necha yil kutding? Endi hayoting o'xshaganida boshqa muammo chiqarmoq xo'pmi? Bu kafe, restoran ishlarini o'zim bajaraman. Sen o'sha pulini olib ketaverasan. Sadafning muammosini ham o'zim hal qilaman. Sen uni bilmaysan-da, Malika. Salmanga qo'y bergin. Tushunadi. To'g'ri, biroz shoshqaloq, ammo aqlli qiz. Menga vaqtida yordam bergansan. Shu restoranlarni ochishimga qo'llab-quvvatlagansan. Bularni hammasi samimiy, chin dildan dugonajon. Rahmat. Faqat senga juda ham og'irligim tushyapti-da. Unaqa dema. Hayotda opam yo'q, singlim yo'q. Sen men uchun ham opa, ham singilsan. Oqibatimizga ko'z tegmasin, dugonajon. Aytganing kelsin. Men Faridman. Yuk mashinada. Manzilga chiqishi bilan aytaman. Xo'p. Mashina tayyor. Ha. Yuklar ortilgan. Hammasi biz o'ylagandek bo'ladi. Murod boradimi bugungi yuk topshirishga? Yo'q. Bu safar Farid boradi. Men Faridga ishonaman. Bunday muhim ishni faqat Farid eplaydi. Sen qolasan bu yerda. Xo'p. Sen yukini kuzatib borasan. Yukni eson-omon egasiga yetkazib borasan. Men senga ishonaman. Molni esa kerakli joyga yashirganmiz. Shoferni esa bundan xabari yo'q. O'ylaymizki, bu ishni eplaysan. Xo'p. İşondim ha senga. Tushunaram. Uyaltirib qo'ymaysanmi? Bo'pti unda, men ketdim. Bora qol. Zafar, bolalarga ayt, tayyor turishsin.
Xo'jayin, haligi chaynalmasdan gapir. Farid. Farid, Malik bilan uchrashib gaplashib yurar ekan. Nima? Ha. Nimalar deyapsan, itvachcha? Xo'jayin. Nimalar deyapsan? Xo'jayin, o'zim ko'rdim. O'z ko'zim bilan. Nimani ko'rding? Farid bilan Malakni. Xo'jayin, bo'ldi, o'zingiz bosing. Sen bilan keyin o'zim gaplashaman. Imron Hakimov. Mashinangizni tintuv qilish haqida orderimiz bor. Marhamat qilib yukxonangizni ochsangiz. Ochvaring. Jin ursin. Jin ursin. Qanaq qilib? Qayerga ketadi yuklar? Menimcha bizga noto'g'ri ma'lumot berishgan. Xo'jayin, mehmonlar kelib qopdi-yu. Janob tergovchi. Aytgandik-ku sizga. Manzilda adashdingiz, janob tergovchi. Biz adashmadik. Sizlar adashtirdingiz. Biror narsa kerak bo'lsa aytsangiz, o'zimiz jo'natib yubormasmidik? O'rtoq tergovchi. Lekin bilib qo'ying. Endi har bir boradigan manzilingizda meni ko'rasiz. Biz xursand bo'lamiz, o'rtoq tergovchi. Yigitlar, sizni ko'rganimizdan. Bu bolani shashcha balandi, ha? Zafar, men seni do'stim desam, qo'ynimda ilon saqlab yurgan ekanman-ku, ha? O it. Sendan bitta jon qarzdorman. Senga 5 daqiqa muhlat. Qoch. Ko'zimga boshqa ko'rinma. Agar qo'limga tushsang, burdilab tashlayman. Oramiz ochiq. Yo'qol ko'zimga ko'rinma. Bunaqa lattalarni 10 tasini qo'g'irchoqdek qo'limda o'ynataman. Zafar tergovchimish. Salom. Samir kutib qolmadingmi? Yo, yaxshi keldim. Yaxshimisan? Nega kayfiyating yo'q? Senga bitta narsa aytib beraman. Kayfiyating ko'tarilib ketadi. Nimaligini? O'l sen ham topa olmaysan. Bilasanmi? Kecha tush ko'rdim. Tushimda ikkalamizni to'yimiz bo'lganmish. Men shunaqa chiroyli kelin ko'ynaydi ekanman. O'sha ko'ynagimni sen o'sha kelin ko'ynagimni tanlabsan, oldimga kelib gul beryapsan, Aziza, bu senga. Xursand bo'lib ketdim, bilasanmi? Hoy. Juda ham xursand bo'ldim. Bilasanmi, nimani o'yladim? Balki
Hayotdayam kelin qo'ynagimi sen tanlab berarsan. Samir. Gapirasanmi, gapirmaysanmi? Nima bo'ldi? Nimaga g'amginsan? Gapirishim kerak bo'lgan ko'p gaplar bor. Yana boshladingmi, Samir? Xo'sh, gapir. Nimadan boshlashni bilmayman. Mehul usulini o'yladim, lekin hech qaysi to'g'ri kelmadi. Qanaqa qilib aytishni bilmayman. Xo'p, nima ekan? Xullas, sendan kechirim so'ramoqchiman. Nima uchun? Hammasi uchun. Hammasi uchun. Har bir kuning uchun. Samir, ochiqroq gapirgin. Yana sirli gaplaringni boshladingmi? Umuman tushunmayapman. Bitta ham gapingga nima uchun kechirim so'rayapsan? Nima uchun? Nima uchun bunaqa g'amginsan? Nimaga meni tushimga? Xursand bo'lmayapsan. Rostdan ham dangalani aytishdan boshqa choram yo'q shekilli. Men seni aldagandim. Yaxshilab eshit. Faqat ishonmayman dema, xo'p? Keyin mendan isbotam talab qilma, xo'p? Men senga hammasini ro'y-rost aytaman. Men ismim Farid, familiyam Davlatov. 1990-yil Toshkentda tug'ilganman. Farid? Qanaqa Farid? Men Samir emasman. Aziza. Men Samir emasman. Xullas, vaziyat taqozo qilganda. Inson umuman xayolida ham bo'lmaydigan voqealar sodir bo'ldi mening hayotimda. Lekin bularni hammasi hayotiy voqealar. Aytsam ishonmaysan. Shuning uchun ham shu paytgacha senga aytolmagandim. Aytilmagan haqiqat yolg'on bilan teng, bilasanmi shuni? Shuning uchun senga haqiqatni aytmoqchiman. Xullas, men Samir emasman. O'tgan yili avtohalokatga uchradim. Dushmanlarimdan qochib ketayotganimda odam urib yubordim. Meni ham uni ham yuzini tanib bo'lmas ahvolga kelib qolgandi. U o'sha yerni o'zida vafot etgan ekan. Men esa do'stim yordami bilan yaratganning izni bilan tirik qoldim. O'sha o'lgan bola Samir edi. Sen sevgan va seni sevgan Samir. Men u Samir emasman. U dushmanlarimdan qochish uchun va ularni ta'qibidan qutulish uchun uni qiyofasiga kirishga majbur bo'ldim. Uni yuzini xullas menga ko'chirib o'tkazishdi. Shunaqa desa ham bo'ladi. Boshqa yo'l yo'qmi, Samir? Senga shunchalik xalaqit berdimmi? Shunchalik joningga tegdimmi, Samir? Boshqa narsa ham o'ylab topsang bo'lardi-ku. Bunaqa ertakni nima keragi bor?
Kinolarda ham bunaqasi bo'lmaydi-ku. Men senga vaqt berdim. Xo'p, do'st bo'larmiz. Balki keyin sevib qolar deb o'yladim-ku. Ustundan kulging keldimi? Aziza. Senga juda ham yordam berish xohladim. Sen bilan do'stlashib o'zim ham xohladim. Hattoki ko'nglimi bir chekkasida sen uchun joy topildi ham deb o'yladim. Lekin Samir emasman-da. Nima qilay? Men Samir emasman. Axir seni aldab yashamayman-ku. Baribir bir kun to'g'risini aytishga majbur bo'lardim. Seni aldagan har bir kunimda vijdonim qiynaladi. Har bir soat, har bir daqiqada vijdon azobidan qiynalib yashashdan charchadim. Men Samir bo'lishni xohladim. Lekin Samir bo'la olmayman. Bitta ham gapingga ishonmayman. Shunchaki xohlamading. Men bilan birga bo'lish, Samir. Necha yillar davomida mehrimni, muhabbatimni qozonishga harakat qilib, mana endi mehrimni qozonganingda bir necha soniyada hammasini yo'qotding. Bitta ham gapingga ishonmayman, Samir. Samir bu sen ham, Samir bu ben sen ham ishonmayman. Ko'ngil shunaqa narsa. Sinish uchun bir soniya ham yetar ekan. Yaxshi qol. Aziza. Aziza. Shunday bo'lishini bilardim. Endi nima bo'ladi? Kayfiyatingni tushirmagin. Bo'ladigan ish bo'ldi. Men senga 100 marta aytdim. Qariya, o'sha fikringdan qaytmayapsanmi deyman-a? Sadaf. Xayol bu xayol, hayot bu hayot. To'g'ri tushungin. Men seni juda ham yaxshi ko'raman. O'zimni singlimdek yaxshi ko'raman. Ertaga meni to'yim. Men uylanyapman. Bu shaharda meni hech kimim yo'q. 2-3 ta tanishlarim bor. Shularning yonida turarsan ertaga xudo xohlasa. Mana shunaqa qaravermagin menga. Bo'ldi, ishondim. Yaxshi ko'raman seni. Sen meni yaxshi ko'rarkansan. Lekin men uni tanlab bo'lganman. Men har 2-3 oyda fikrimni o'zgartirib, har bitta odamni baxtsiz qilib ketavermayman-ku. O'zing to'g'ri tushun. O'zi bir martagina o'xshadi o'ylagan narsam. Tushunsang-chi, vaqt kelib pushaymon yeysan. Noto'g'ri qilgan ekanman, yosh bo'lgan ekanman deysan. Men ishonaman bunga.
Ben sizi cüdeyim yakış düşünemem. Çüngenim uçunam. Bana üçüncü geplerizgi çidap yorupma. Ertegi yanımda turgun iltimas. Şunas mı? Benden fakat ertegi. Bir umur yanınızda turuşgeyim razıma. Fakat siz geçim var mı? Hayran bu men. Rostan açım var mı? Çünkü bu narsa bana başımda otgan. Sevada deb o'ylab aldanish. Qanchalik og'irligini ham bilaman. Siz buni bilmayapsiz. O'z aslida mana siz yoshlik qilib qo'yibsiz.